Bizi 27 sentyabrga qo'yilgan avtobusimiz mana Moskvaga kirib keldi. Mana metro Novoyasinskiy mana shu ko'rinib turgan qizil g'ishlik joy mana shu metro Novoyasinskiy birinchi vaqti. Ana shundan chiqib turib ana shu reshotka orqali mana vokzalimiz ko'p uncha uzoq ham emas. 150 metr mana. Ana bu vokzal Avtovokzal Novoyasinskiy. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'ylab qo'yilgan retsivli avtobusimiz mana bugun 27 sentyabr sanasi aziz vatandoshlarimiz mana Moskvadan Toshkentga qarab yo'lga chiqmoqda, avtostansiyaga kirib ketmoqda. Bu 830 yuradigan, 20-30 yuradigan relsimiz bo'ladi. Bu ikkinchi relsimiz. Keling, ichki holati bilan tanishtirib o'tamiz, mana logotiplari bilan. Holatini ko'rsatamiz. Avtotrans, ukalar, alo adashmalar, ko'rib turibsizlar, ketdi. Assalomu alaykum. Salomu alaykum shoburakalar, yaxshimisizlar? Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Nasibsizlar xalq xizmatiga. Oshiqcha odam olinmaydi, chunki bu avtobus resvi avtobus hisoblanadi. Lekin avtobusimizning pluslarini aytib o'tamiz. Konditsionerlar ishlaydi albatta. Har bitta sidinyaning orqasida USB kabelning zaryad ustroyestvolari bor akukalar. Ekin. Bu avtobusdan 2,5 kun yo'l yurib Toshkent Sobirahim avtovokzaliga kirib boradi. Primoy res bu akukalar. Hech qanaqa chernaykada qolmaydi. Yo bir yo'lda peresatka degan narsa yo'q. Bu avtobusga o'tirasiz Moskvadan